Bu aziz obunachilar, tuzukmisizlar? Damlarni olib. Mana bugun 1-may, Xudo xolasa Pumba mana tug'ishni boshladi. Zakaz berganlarga mana yetkazib qo'yamiz. Video obzor qilib. Ana shu bitta oq, ana shu ikki oq erkak. Mana o'si yangi tug'ildi. Bunisi ham erkak ekan. Xudo xolasa erkakdan boshladi tug'ishni. Hammasini erkak tug'ib qo'ysa kerak menimcha. Vaqtidan o'tib ketdi-yu. Tug'ish vaqtidan. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Bayets itlar, ponni bayets itlar bo'ladi Xudo xolasa.